Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Tuningiz xayrli bo'lsin. Barchaga saharliklari taomlanayotganlari afiyat bo'lsin. Kundaliklarni Akram Ali xonamga mansub Ramazon kundaliklarini bugun ham siz azizlar uchun o'qib eshittirishda davom etamiz. Bugungi mavzuimiz kichiklikdan error parvarish deb nomlanadi. Akram Malik, Ramazon kundaligi 9-chi kun. Xo'p. Yaxshi ota-ona bo'lishning 3-chi shartini Alloh qodir qilgan darajada siz azizlarga bayon qildik. Bugun yaxshi otada topilishi zarur bo'lgan 4-chi shart haqida suhbatlashamiz. So'zimiz avvalida maslahat va tavsiyalarimiz asosan o'g'il bolalar tarbiyasi uchun xoslanganligini ta'kidlab qo'yishimiz kerak. Chunki chinakam yigitni, mard o'g'lonni yetishtirish ayni zamonda ham mashaqqat, ham eng buyuk xizmatga aylandi. Yerga tashlangan urug' tuproq ichidan bosh ko'tarib chiqarkan u bir kurtakni eslatadi. Hatto 1000 yil yashaydigan chinorning ham avvali shunday. Juda zaif bu o'simlikni halok qilish, uning hayotiga nuqta qo'yish naqadar oson. Ammo u daxil qiladiganlarning kuchi va ziyoni yetmaydigan holga kelishi uchun ham yillar kerak. Tagini yumshatish, o'z vaqtida suv berish hamda quyosh nuridan yetarlicha bahramand bo'lishini ta'minlamoq lozim. Qolaversa, uni payxon qilishi yoki yeb ketishi mumkin bo'lgan hayvonlardan himoyalamoq shart. Farzand ham o'simlik kabidir. U dunyoga kelgan ondan e'tiboran mehr va g'amxo'rlik ko'rmasa, siz undan mahrum bo'lib qolishingiz mumkin. Farzanddan mahrum bo'lish uni jisman emas, qalban yo'qotishdir. Ya'ni ota-ona va farzand orasida ko'zga ko'rinmaydigan qalb rishtasining uzilishidir. Aynan mana shu rishta hammasidan muhimroq aslida. Farzand ota-onadan bezib qochishi mumkin, ota-onasiga mehrsiz bo'lishi mumkin. Mana shu biz aytayotgan mahrumiyatdir. Agar shunday bo'lmasa, ota-onasidan qalban yiroqlashib ketgan insonlar bu qadar ko'paymas edi. Bola hali bir parcha go'sht ekan, nazdimizda u ong va tafakkurdan yiroq tuyulgani bilan tashqi olamdagi ro'y berayotgan har bir hodisa haqida ma'lumotlar qabul qiladi. U yorug'likni, qorong'ulikni, issiq va sovuqni, ochlik va to'qlikni, e'tibor va befarqlikni, mehr va qahrni, nigoh va ko'zlarni, ovozlarni juda ham yaxshi va teran tuyadi. Bu tuyish, his qilish bola ulg'aygani sari kamayib boradi. Aqlini tanimagan go'dakning ongsiz ravishda o'ziga singdirgan axborotlari keyinchalik uning barcha tushunchalarida asosiy o'rin egallaydi. Chunki bu davrda go'dak hech narsani farqlamaydi. Uning uchun yaxshi va yomon yo'q. U qo'rquvni, og'riqni va muhabbatni, sevgini tushuniksiz ravishda ajratadi xolos. Bu xususiyatini yig'i va kulgisi bilan ifodalab beradi. Ota-ona yo'rgakdagi go'dakka
to'laqonli e'tibor berishi lozim. Bu qanday bo'ladi? Bolaning qornini to'ydirish, yuvintirish, uxlatish, sayr qildirishda har bir harakatni o'ta chuqur ehtimom, ixlos va mehr bilan bajarishdir. Bolaga qarar ekansiz, hech qachon asabiy holda bo'lmang. G'azabingizni yengmasdan turib bolaga hatto nazar ham solmang. Chunki u buni his qiladi. Bola uyda, xonadonda, atrofdagi hammada imkon qadar faqat mehrni, muhabbatni, ko'tarinkilikni his etsin. Uning dunyo haqidagi ilk tasavvurlari ijobiy to'lqinlardan iborat bo'lsin. Go'dakning tishlari chiqdi. Kulishni, emaklashni, o'tirishni, ovqat chaynashni o'rgandi. O'zini oynaga qarab taniydigan bo'ldi. Shu jarayonda bola bo'lib turgan muhitning toza va ozoda bo'lishi juda muhim. Bolaning ko'zlarini nopokliklardan, kir va betartib holatlardan himoyalang. Dimoqlariga badbo'ylar kirmasin. Yaqin o'tmishda bo'lgan voqeani aytib beray. O'tgan asrning o'rtalarida yurtimizda yashab o'tgan aziz zotlardan biri o'zining ikki o'g'lini din ilmida xizmat qiladigan insonlar bo'lib yetishishini Allohdan so'raydi. U o'g'illarining ilm olishi uchun barcha sharoitlarni hozirlaydi. Bu sharoitlar qanday edi? Ota o'g'illarining din olimi bo'lishini istar ekan, u ikkisining dimoqlariga hatto noxush hidlar kirishiga yo'l qo'ymaslik uchun og'ilga ham yaqinlashtirmaydi. Bolalarimning zehni va tasavvurini bu nopok hidlar o'tmaslashtirmasin. Ularning tablari yomonlikka rozi bo'ladigan bo'lib qolmasin, deb aytgan. Bu harakatlar qanday hosil berdi deb o'ylashingiz, qiziqishingiz mumkin. Bugun bu ikki o'g'il yurtimizning eng yetuk ulamolaridan biri. Ikki o'g'il ham 30 yildan oshiqroq muddatda dinga xizmat qiladigan yuzlab shogirdlarni tarbiyaladilar va ta'lim berdilar. Bu ikki o'g'ilning farzandlari ham ilmga oshufta. Bugun ular ma'rifat va yaxshilik yo'lida, insonlarning og'irini yengillatish yo'lida harakat qilmoqdalar. Bu tirik tarix, to'qilmagan, o'ylab topilmagan, shunchaki ba'zi sabablarga ko'ra ismlarni keltirmadik xolos. Siz o'zingiz qilgan yuksak orzular ro'yobini farzandingiz hayotida ko'rishni istasangiz va umuman uni solih va komil musulmon sifatida ulg'ayib, sizning yuzingizni yorug' qilib, naslining munosib davomchisiga aylanishini agar istasangiz, uning ongini, qalbini zarra qadar bo'lsin qora dog'lardan asrang. Farzandingiz yonida hech kimga g'azab qilmang, ayniqsa onasiga. Uning ong va tasavvurida ota-ona eng komil, o'zaro mehribon insonlar ekanligi haqida mustahkam fikrlar uyg'onsin, shakllansin. Bolaning quloqlariga go'zal saslar tinglating. Bu yaxshi ota-ona bo'lishning 4-chi sharti edi. Ya'ni Alisher Navoiy hazratlari ta'biri bilan aytsak, bu shart kichiklikdan parvarish qilmoqdir. Ya'ni bilki kichiklikdan erur parvarish. Bolam sal aqlini tanisin, so'ng u bilan mashg'ul bo'laman degan gap xato. Bola sal ulg'ayib aqlini tanigach e'tibor beraman desangiz, uni allaqachonlar boy bergan bo'lasiz. Bola parvarishiga eng jiddiy va muhim ish deb qaramoq kerak. Quyidagi tavsiyalarga diqqat qiling. Birinchidan,
Tili chiqqan ondan e'tiboran bolangiz bilan muloqot qiling, to'laqonli suhbatlashing, toki yillar o'tib ulg'ayar ekan bola uning uchun siz eng muhim inson ekaningizni ruhi, qalbi, shuuri bilan tuysin. Barcha savollari va muammolariga siz to'g'ri javob bera olishingizni anglasin. Ayni bu yo'l o'rtangizda uzilmas, mustahkam ruhoniy va ma'naviy rishtani hosil qiladi. Shundagina farzandingiz o'smir yoshiga yetganida nima uchun mening gaplarimni ko'tarmaydi, nima uchun mendan ko'ra ko'chadagi begonalarni o'ziga yaqin sirdosh deb biladi deya nolib yurishingizga hojat qolmaydi. Ikkinchidan, bola aqlini tanib mustaqil qiziqishlarga, xayollarga sohib chiqa boshlaydi. O'zi uchun mustaqil bir shaklda kashfiyotlar qilishni istaydi. Shu onda unga mustaqil qarorlar qilish uchun imkon bering. Har masala, muammo haqidagi fikrlarini eshiting. Rad qilishga shoshilmang. So'z, qaror va hayot uniki ekanligini ayting. Agar fojiyaga olib bormasa, xato qilishlariga qo'yib bering. Uchinchidan, bolani o'qiting. Albatta, kitobga oshno qiling. Buning uchun o'zingiz ko'p kitob o'qing. U sizni mutolaa ustida ko'rsa, albatta kitobga qiziqadi. Biroq bola o'ynasin. Tengdoshlari bilan yugursin, ko'cha changitsin. Mushlatsa ham mayli. Hatto bu zarurat. O'g'ilning mushagi mustahkam, yuragi butun bo'lishi uchun uyning ichidagina emas, ko'chadagi harakatlariga ham diqqat qilishimiz kerak. Bunga ham bog'liqdir, ya'ni. 4-chidan, bolaning ustozlari bilan doimo suhbatlashib turing. O'qishi, o'zini tutishlari haqida imkon qadar to'liq bir ma'lumot olib boring. Juda nozik nuqta haqida aytmoqchimiz. O'g'lingiz xato qilsa, hech qachon jazolashga shoshilmang. Aksincha, unga xatosini ko'rish va bu xato sababli vijdoni qiynalishi uchun sharoit hozirlang. U o'z xatosini anglay boshlasa, sizning jazolashingizga ehtiyoj qolmaydi. Muhim qoidani yodda tuting. Bola sizning qulingiz emas. Agar unga qul kabi qarasangiz, qul bo'lib ulg'ayadi. Agar unga erkin shaxs o'laroq muomala qilsangiz, u albatta erkin va xur bo'lib hayotga qadam qo'yadi. Siz bo'lmagan vaqtlarda ham uni sindira olmaydilar, buka olmaydilar. Uni e'tiqodidan qaytarishga shaytonning kuchi yetmaydi. Ba'zan 6 yoshiga qadar bolaga podshohdek, 6 yoshidan 16 yoshigacha quldek, so'ng oshnadek muomala qil degan o'g'itni eshitib qolamiz. Albatta, bu tavsiyaga shu holicha amal qilsak adashamiz. Chunki bu mulohaza zamirida insonning bolaligi, o'smirligi va yigitligiga xos xususiyatlar bor. Ya'ni, bolani faqat yaxshi so'z bilan yo'riqqa solish mumkin. O'smirning qoni qaynaydi. O'z istaklarini gohida anglamaydi. Unga qattiqqo'llik kerak. Yigit kuchga to'lar ekan, unga tengdosh o'laroq qarash kerakki, u o'zini tugal shaxs deb bilsin. So'ylaganlarimiz o'smir yoshi ostonasigacha bo'lgan bolalarni tarbiyalash uchundir. Ehtimol bu tavsiyalarimiz siz uchun haddan tashqari chuqurlashish bo'lib ko'rinayotgan bo'lsa mumkin, bo'lishi mumkin. Ehtimol shundaydir, ammo bizning aytayotganlarimiz millatni millatga aylantiradigan, davlatni qudratga olib keladigan, xalqni to'laqonli ozod va xur bo'lishi uchun jonini tikadigan farzandlar, o'g'lonlar va qizlar tarbiyalaydigan, mana shunday deb umid qiladigan, orzu qiladigan ota-onalar uchun atalgan. Ertangi suhbatimizni Alloh nasib etsa, yaxshi ota-ona bo'lishning 5-sharti dan
so'z ochamiz. Unda o'g'lini chinakam erkak, jasoratli, o'ziga ishonadigan, oqni oq, qorani qora deydigan inson bo'lib yetishida hisobga olinishi kerak bo'lgan nuqtalar haqida mulohaza yuritamiz. Allohim oson qilsin. Haq so'zlarini aittirsin. Allohim bizga farzand ne'matini bergin. Bolalarimizni ko'zlarimiz quvonchi qil. Ularga go'dakliklaridan boshlab sen rozi bo'ladigan shaklda tarbiya va parvarish bermog'imizni barchamizga nasib etgin. Amin. Mana do'stlar, kundalikning bugungi qismini ham sizlarga o'qib eshittirdik va jonli efirimizni quyidagi Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning quyidagi so'zlari bilan tugatmoqchimiz. Shubhali ishlar bilan band bo'layotgan insonlarni, ya'ni shubhali ish. U ishni oxiri natijasi shubhali. Buni farzand tarbiyasida ham olishingiz mumkin. Hayotdagi tutumlarda ham olishimiz mumkin. Har narsada, ya'ni nima bo'lsa ham shubhali. To'g'rimi, noto'g'riligi, yaxshi, yomonligi aniq emas. Nimadir bor. Ki u bizni shubhaga qo'yayotgan. Shubhali ishlar bilan band bo'lib va bunga beparvo bo'layotgan odam u haqida boshqalarning yomon so'zlaridan ranjimasin deganlar. Buni anglaymizki, shubhali ishlar bilan band bo'layotgan odam u qilayotgan ishlari natijasida keladigan u boshqalarning gapi bo'lsin, boshqalarning munosabati bo'lsin, hayotni har xil tomondan beradigan zarbasi bo'lsin, boshqalari bo'lsin, bundan ranjimasin. Nega? Chunki o'zi unga sharoit yaratib berdi. Mana shunaqa do'stlar. Aziz boshingiz omon bo'lsin, yo'llaringiz ravon. Yaratganning doimo panohida bo'ling. Ramazonning bugungi kuni ham barchamiz uchun foydali bo'lsin. Alloh tutgan ro'zalarimizni, qilayotgan ishlarimizni dargohida go'zal bir tarzda qabul aylasin. O'zingizni ehtiyot qiling.